Ustaga shpatelda шпаклёвка tortishni to'xtating. Mana sizga apparatni jinnisini olib kelib qo'ydim. Bu apparat yordamida minutiga 7,5 ta шпаклёвка sepsangiz bo'ladi. Bundan tashqari краска, эмульсия ham sepadi. 220 voltga ishlaydi. Apparat komplektida shlanglari, pistoletlari, saplolari, hamma yeri bor. Agar sizga bu apparat qiziq bo'lsa, pastki raqamlarni qoldiraman, bemalol bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari Toshkent shahri bo'ylab bepul yetkazib berish xizmatlarimiz ham mavjud. Ustaga shpatelda шпаклёвка tortishni to'xtating. Mana sizga apparatni jinnisini olib kelib qo'ydim. Bu apparat yordamida minutiga 7,5 ta шпаклёвка sepsangiz bo'ladi. Bundan tashqari краска, эмульсия ham sepadi. 220 voltga ishlaydi. Apparat komplektida shlanglari, pistoletlari, saplolari, hamma yeri bor. Agar sizga bu apparat qiziq bo'lsa, pastki raqamlarni qoldiraman, bemalol bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari Toshkent shahri bo'ylab bepul yetkazib berish xizmatlarimiz ham mavjud.